Xabaringiz bor. Finlandiyaning Metso Outotec kompaniyasi hamda Olmaliq kon metallurgiya kombinati o'rtasida o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Mazkur hamkorlik aloqalari doirasida asosiy texnologik uskunalarni yetkazib berish bo'yicha shartnoma ham imzolangandi. Qiymati 100 million evrodan oshadigan shartnomaga muvofiq, yiliga 60 million tonna rudani qayta ishlash quvvatiga ega bo'lgan 3-chi mis boyitish fabrikasiga maydalash tegirmonlari, flotatsiya jarayoni uchun sisternalar, filtrlar, analizatorlar, boshqaruv bloklari va boshqa uskunalar yetkazib beriladi. Joriy yilning 5-sentyabr kuni Olmaliq kon metallurgiya kombinati rahbariyati va Metso Outotec kompaniyasi vakillari o'rtasida navbatdagi uchrashuv bo'lib o'tdi. We are very pleased to see your ambition and investment into the future because you have good research and you have determination to take benefit out of those. Да, и на самом деле мы очень рады, что вы нас здесь встречаете. Вы понимаете, что здесь на самом деле очень много резервов, которые надо использовать. And of course, Metso Outotec is happy to support you in all those areas. Естественно, Metso Outotec всегда рад поддержать нас. Unda tomonlar 3-chi mis boyitish fabrikasining qurilishi, rux zavodi hududida 6-chi sulfat kislotasini qurish hamda yangi metallurgiya kompleksi bo'yicha muzokaralar olib borishdi. Uchrashuv davomida Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga uskunalar yetkazib berilishi bo'yicha hamkorlik masalalari ko'rib chiqildi. Yig'ilish chog'ida yuqorida nomlari qayd etilgan obyektlarning qurilishini jadallashtirish borasida fikr-mulohazalar tinglandi. Shuningdek, qurilish ishlarini jadallashtirish maqsadida Olmaliq kon metallurgiya kombinatida Metso Outotec kompaniyasining muvofiqlashtirish guruhi tashkil etilishi ham kelishib olindi. Ma'lumot uchun, Metso Outotec butun dunyo bo'ylab agregatlar, minerallar va metalni qayta ishlash sanoati uchun barqaror texnologiyalar, yakuniy yechimlar va xizmatlar bo'yicha yetakchi kompaniyalardan hisoblanadi.